Ha bolam, nima qilyapsan? Keling bobo, mana shu yordamlashib yuboring bitta. Tezroq qilaylik shuni. Ha. Bo'lsa bo'lsin, buring ana shuni. Nima qilasan? Ha, yerda o'zini o'qidan chiqarib yuboramiz. Ey! Yeri qimillatib yuborasan, odamlarga rahming kelmaydimi? Ha, o'p, rahm qildim. Bo'pti bobo. Bo'lmasam ura ko'lab Amerikaga ketib yuboraman mana shu. Ey, vizaga Meksikada solib qolasan. Ha, xo'p, xo'p. Xo'p, demak, zarashat qiladigan joy ba'da bo'lsa, ba'dan bemalol o'tiradi. To'g'ri, demak, yaxshi. Nima bu? Ya, siz kimgadir aytib qo'yasiz bobo. Yo'q, yo'q, aytmayman, nima? Avtomat esayapti. O'yinchoqmi? Yo'q, haqiqiy. Ey, nima qilyapsan? Qamalib ketasan, jinnimisan? Olib barmog'ing tushib qolmasin bunga, olib kel, olib kel. Buni qo'shniga otib yuboraman, shu qamalib ketsin, Suhrob qamalib ket. Tur o'rningdan. E bobo, tush ko'ribman. Tushimda milisalar kelibdi uyimizga. San nimadir ish ko'rsatgansan. Bo'lmasa militsiya kelmasdi. Pasportim qay? Metrikang qayda topib qo'yay? Bobo, Ha? nima uyg'otdi o'zi mani? E menga o'qituvching telefon qildi. Sen yaxshi o'qimayapsan ekan maktabda. Yo'q, yaxshi o'qiyapman. Managa nima deb yozilgan, qara. La bu bu. E bola, asamga tegma, to'g'ri o'qi. La la ku.